Aleyküm selam. Otur ile. Bugünkü dersimizin mavzusu İnsan kemalatı da teatrının rolü. Avala biz yaxşı düşünüp alışımız gerek. Teatr bu ne? Hani kim aytadı? Avvalambor, assalomu alaykum. Teatr haqida so'z ketganda har birimiz dastavval o'sha jadidchilik adabiyotining yorqin vakili Mahmudxo'ja Behbudiy ta'birlari bilan aytganda teatr bu ibratxonadir. Teatr demak bu ibratxona. Bizni bobokalonlarimizdan Behbudiy mana shunday bir chuqur mulohazali fikrni aytdilar. Haqiqatda teatr bu ibratxona. Teatrga tomoshabin kelganidan keyin teatrda tomoshabin nimani o'rganadi? U faqat komediya bo'lsa o'yin kulgi ha-ha hu-hu kulib o'ynab ketadimi yoki bir ibrat oladimi u yerdan? Teatr o'z nomi bilan ibratxona. Xoh teatrda komediya qo'yiladimi, tragediya qo'yiladimi, drama asarlari qo'yiladimi, lirika yoki fars teatrni janrini har xil turlari bor. Har xil janr turlari bor. Vodevil yoki grotesk deymiz. Shu teatrga kelgandan keyin umumiy teatr, ya'ni spektakl, teatr mahsuloti spektakl. Shu spektaklni ko'rgandan keyin tomoshabin o'ziga albatta ibrat oladigan, ibrat bo'ladigan darajalarda o'ziga bir mulohazalar qilib, o'ziga bir fikrlarga ega bo'ladi. O'ziga teatrdan bir narsalar oladi. Muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev ijodkorlar bu insonlarning qalbini muhandisi deb aytdilar. Qarang, qanaqa chuqur mulohaza bilan aytilgan fikr. Inson qalbini muhandisi bo'lish bu ijodkorlarga shunaqa bir ulug' mas'uliyat yuklaydi. Shunaqa bir holat yuklaydi. Endi masalan aktyor teatrda rol ijro etyapti. Rolni to'laqonlik, chuqur mulohaza bilan o'sha emotsional holatlarda o'sha hayotda qanday bo'ladi? O'sha hayotda bo'ladigan darajadan ko'proq adabiylashtirilib, o'sha ozgina badiiylik berib, o'sha rolni aktyor ijro etadi. Va rol o'sha badiiylik tufayli, o'sha ko'proq ozgina sayqal berib adabiylashtirilgani. Bu albatta tomoshabinning qalbiga yengilroq va tezroq kirib boradi. Har bitta mehr bilan qilingan xayrli harakat albatta o'zini mevasini beradi. Shu jumladan aktyorlik mahorati va aktyorlik ijrosi ham. Masalan, men teatrda mana 1986-yildan teatrda ishlayotgan bo'lsam, mana shu yillardan boshlab Shukur Burxonov, Nabir Rahimov, Sora Ishonto'rayeva, Zaynab Sadriyeva, Sadixon Tabibullayev, Jo'ra Tojiyev, Rimma Ahmedova va nima deydi, hozirgi kundagi ulug' san'atkorlarimiz bo'lgan Yoqub Ahmedov, Yodgor Sa'diyev, Erkin Komilov, Tesha Mo'minov, Gulchehra Jamilova, Qahramon Abdurahimov, Said Komil Umarov. Mana shunday bir katta-katta san'atkorlarni sahnadagi rol ijrolarini ko'rib, biz ham ko'proq ibratlar olganmiz. Aktyor kayfiyati qanaqa bo'lishidan qat'iy nazar, aktyorning kayfiyati bo'lmaydimi yoki biroz qayeridir og'riyapti yoki isitmasi bor, shamollagan yoki grip yoki har xil holatlar bo'ladi yoki kayfiyati yaxshi bo'lmaydi yoki juda toliqqan bo'ladi, charchagan bo'ladi, syomkadan kelgan bo'ladi bir kun avval yoki oilaviy bir qanaqadir bir holatlar bo'ladi. Baribir aktyor o'zini kasbiga fidoi bo'lib, o'sha rejissyor qanday aktyor bilan ishlagan bo'lsa, aktyor premyerada yoki spektaklni topshirish holatlarida qanday bir to'laqonlik darajasida katta mahorat bilan ijro etgan bo'lsa, har bitta spektakl xuddi shunday ijro etilishi shart. Agar rejissyor qo'ygandan tashqariga chiqib so'z qo'shsa yoki ba'zi bir sahnalarni qisqartirib ketsa yoki erinchoqlik bilan rejissyor qo'ygan vazifalarni to'laligicha ado etmasa yoki bu rolni mensimasa yoki teatrga nisbatan qanaqadir nima deydi, behurmatli holatlar, tezroq tugatib qochish, shunday holatlar yuzaga keladigan bo'lsa, bu sahnaga xiyonat deyiladi. Sahnaga xiyonat qilib bo'lmaydi. Endi ichingizlarda mana teatr sohasiga hammanglar sevasizlar, qiziqasizlar,
O'zbek milliy akademik drama teatriga, muqimiy teatriga, musiqali drama teatrimizga va O'zbek davlat drama teatriga, yosh tomoshabinlar teatri, satira teatriga doimiy mana tushib turadigan ichinglarda kelib turasizlar. Ayniqsa men sizlarni ko'proq O'zbek milliy akademik drama teatrida ko'raman. Shuning uchun har bitta ijodkor yoki ijodkor bo'laman degan har bitta talaba albatta eng avvalo kitob o'qish kerak. Shu bilan birga teatrlarga borib turish kerak. Teatrga borsangiz bir asarni o'qiganday bo'lasiz. 2 soatda bir spektaklni ko'rasizda bir asar o'qiladi. U asar kitob o'qigandan ko'proq sizga ta'sir qiladi. Siz u yerda aktyorni ijrosini ko'rasiz. Bu yerda rejissyorni mahoratidan bahraman bo'lasiz. U yerda rassomni sahna bezaklarini ko'rasiz. U yerda kiyim liboslar bo'yicha rassomni kiyimlarini ko'rasiz. Grim holatlarini ko'rasiz. Aktyorlar gohida yanglishib ketadi. Gohida soqollar ko'chib qoladi. Tugmachalar tushib qolishi mumkin. Bunaqa holatlarni ko'rasiz. Qanaqadir bilasizmi? Bular hammasi lazzatli holatlar. Ko'pincha aytishadiki, bugun meni tomog'im og'riyapti. Men rolni o'ynamasam bo'lardi. Aktyorni tomog'i og'riyaptimi? Og'rimayaptimi? Sahnaga chiqib, uni qizig'i shunda ijroda. O'sha holatdan qanday chiqib ketadi? Aktyor shamollagan, misol uchun. Sahnaga chiqdi-da aksirdi. Asarda aksirish yo'q. Yonidagilar bunday qarab qo'yishadi. Uni nima qilish kerak? Improvizatsiya qilib ketish kerak. Shuning uchun aktyordan ko'p mahorat talab qilinadi va improvizatsiya degan shunaqa bir go'zal holat bor. Men o'zim improvizatsiyani yaxshi ko'raman. O'zim improvizator aktyorlar sirasiga kirsam kerak. Chunki improvizator aktyor avvalo sahnada toblanib, asarlarda toblanib, har xil rejissyorlarning qo'llarida rollar ijro etib, shu bilan birga qanaqa holat bo'lishidan qat'iy nazar o'sha holatdan xayrli chiqib ketish yo'lini o'ylaydigan va hayajonga, vahimaga berilib qolmaydigan bo'lish kerak. Teatr insonlarga nimani o'rgatadi? Marhamat. Mingta kitob o'qiginu, lekin uni tushunasanmi, yo'qmi? Bitta ahmoqni qilgan ishidan bitta ibrat olasan. Mana shunday ibratli holatlarni guvohi bo'lamiz va hayotda ham shunday holatlarni ko'p kuzatamiz, uchratamiz va hayotiy mana shu qusurlarni, nuqsonlarni, kishilarni hayotidagi o'sha salbiy illatlar, qarashlar, nafrat, hasad, xiyonat kabi obrazlarni mana shu teatrda aks ettirilishi bevosita bu o'sha tomoshabinga to'g'ridan-to'g'ri ta'sirini ko'rsatadi. Tushunarli. Endi teatrni asosiy vazifasi nima? Boyagi savolga qo'shimcha. Marhamat. Juda ham oson savol. Teatr vazifasi juda ham ko'p deb o'ylayman. Bu o'sha asosiy vazifasidan biri insonlarni mulohaza qilishga chorlaydi, fikrlashga undaydi. O'sha hayotda bo'layotgan har bitta odamni o'zini hayotida nimadir voqea hodisalar sodir bo'ladi. O'sha teatrda u o'zini hayotini ko'radi. Misol uchun, hamma o'zi uchun qanaqadir bo'lsa ham, yaxshimi yomonmi xulosani chiqaradi. Bu birinchi vazifasi. Ikkinchi vazifasi madaniy hordiq chiqarish vazifasi deb hisoblayman. Juda ham mana hozir ikkita singlimiz, talabamiz juda ham fikrlab, o'ylab javob berishdi. Men juda ham xursandman sizlarning bu fikrlaringizni eshitib. Demak, bizning yoshlarimiz ancha mulohazalik, ancha aqlli, ko'p kitoblar o'qiyotgan, umuman bu sohani sevadigan, bu sohaga tushunadigan insonlar deb bilaman sizlarni. Rahmat. Xudo xolisa, agar bizning yoshlarimiz mana shunday tushunchalar bilan, mana shunday mehr bilan, umuman nima deydi, hayotga nisbatan chuqur mulohaza bilan, shunday bir ko'z bilan qaraydigan bo'lsanglar, Xudo xohlasa, muhtaram yurtboshimiz aytganlaridek, biz kelajagimizni mard va olijanob xalqimiz bilan quramiz deb aytganlar, sizlar mana shunday yosh unib kelayotgan, o'sib kelayotgan bizning kelajagimiz, bizning tayanchimiz sizlar. Va biz sizlar bilan juda ham faxrlanamiz. Endi teatr hozir mana haqiqatda teatr insoniyatni tarbiya qiladi. Teatr insoniyatni to'g'ri yo'lga yo'llaydi. Teatr insoniyatni yomonlikdan asraydi. Yomonlikdan uzoqlashtiradi.
teatr insoniyatni yaxshilikka, ezgulik, halollik, poklik, mehr-oqibat, eng go'zal tuyg'ularga da'vat etadi va chorlaydi. Teatr ibratxona. Endi teatrga keladigan har xil tomoshabin bo'ladi. Tomoshabinlarimizni ham saviyasi har xil bo'lishi mumkin. Bu hammasi, bilasizmi, mana shuni zamirida kitob yotadi. Kitob o'qish bu bizni dunyo qarashimizni kengaytiradi. Mana hozir shunday fikrlashib o'tiribmiz. Agar sizlar kitob o'qimagan bo'lganingizlarda, sizlar bilimga ega bo'lmagan bo'lganingizlarda biz hozir sizlar bilan bunaqa suhbat olib bora olmasdik. Hozir men o'zim sizlar bilan mana fikrlashyapman, o'zim lazzatlanyapman. Shuning uchun haqiqiy talaba mana 4 yil o'qiydimi, 6 yil o'qiydimi, yo undan ko'proqmi? Gap unda emas, kitob o'qish kerak. 4 yilda bitirib ketdim deydi, lekin 4 yil ichida nechta kitob o'qiding degan savol tug'iladi. Qaysi asarlarni o'qib chiqding? Qaysi eng avvalo o'zing o'zbeksan. O'zingni o'zbek adiblaringni, o'zbek yozuvchilaring, shoirlarni, katta-katta mana shoirlarimiz ajdodlarimizni, bobolarimizni qaysi asarlarini o'qiding degan savol turadi. Haqiqatda men o'zim talaba bo'lgan paytimdan kitobni juda ham sevardim. Bolaligimdan kitobga nisbatan meni rahmatli otam, onam bizga shu muhabbatni yana ham yuksalishida katta yordam ko'rsatib, hissa qo'shishgan. Bolaligimizdan bizni qo'limizdan ushlab o'sha kitob do'konlariga olib borishardi. Ular o'ziga kerakli kitobni qaraganda biz o'zimizga kerakli bo'lgan kitoblarni qayerda turishini bilardik. Darro o'sha ertak kitoblar bormi, hikoyalar bormi, rasmli kitobchalar, jurnallar bormi, o'sha yerga qarab chopardik. O'sha yerdan mana uni bering, mana uni bering, mana uni bering, keyin kitobni yangi kitobga hidi bo'ladi. Shu uyga olib ketardik. Esimda va talaba demak bu degani o'quvchi bo'ladimi, talaba bo'ladimi? Albatta kitob o'qish kerak. Endi bir narsani o'ylaylik. Inson masalan ota-onadan dunyoga kelgandan keyin Xudoning qudrati bilan ota-ona uni tarbiya qiladi, uni boqadi, yaxshi taomlar bilan ovqatlantirishga harakat qiladi, chunki kuch-quvvatli bo'lish kerak, baquvvat bo'lish kerak, sog'lom bo'lish kerak. Shu bilan birga ba'zida esdan chiqib qoladi kitob o'qitish, bilim o'rgatish, ilm o'rgatish bolani suyagi qotib qoladi. Bolani yillar o'tib kitob o'qimagan 17 yosh, 18 yoshga to'lgan bola ana undan keyin kitobga bo'lgan muhabbat uyg'onishi qiyin bo'ladi. Kitob o'qishga o'rganish qiyin bo'ladi. Kitob o'qish ham bir mehnat. Chunki kitobni bir varaqni o'qiganingizda tushunmasligingiz mumkin. Murakkab yozilgan asarlar bor. Kitobni ikkinchi varaqiga o'tasiz, yana tushunmaysiz. Uchinchi varaqiga o'tasiz, tushunmaysiz. Boshqatdan o'qishni boshlaysiz. Ana undan keyin tushuna boshlaysiz. Bu degani bora-bora haligi kitobga mehr qo'ygan odam kitobsiz yasholmay qoladi. U hamchi bilasizmi, shunaqa bir kitobga mehr uyg'ongandan keyin kitob o'qidimi? Albatta qo'liga pul tushsa borib kitob do'kondan kitob sotib olishga harakat qiladi. Agar kitobi uyida ko'p, lekin kitob topa olmayapti yoki sotib olishga puli yo'q, misol uchun, u qaytadan o'sha o'qigan kitoblarni o'qishni boshlaydi. Kitob, ya'ni nima deydi, kitob o'qish insonni butun har taraflama tarbiyasiga katta hissa qo'shadi. O'shaning uchun sizlardan iltimos qilaman, bir aka sifatida sizlarni bir doimiy televiziyada, kinoda ko'radigan bir aktyorlar sifatida men sizlardan iltimos qilaman, kitob o'qimasdan hech qachon katta bir ishlar qilib bo'lmaydi. Albatta kitob o'qinglar. Gohida teatrda shunday asarlar ham bo'ladi. 1-2 marta o'ynaladi. Yo 5 marta, 10 marta spektakl ijro etiladi. Bir necha oylar yoki 1-2 yillarda u yog'iga tortmay qoladi. Shunda savol tug'iladi. Nimaga shunday asar ishlandi? Nega shunday spektakl tomoshabin kelmay qo'ydi? Birinchidan bu asar yaxshi yozilmagan bo'lishi mumkin. Ikkinchidan rejissyor asarni qo'ya olmagan bo'lishi mumkin, yaxshi asar bo'lsa ham. Uchinchidan aktyorlar to'g'ri tanlanmagan bo'lishi mumkin. Asarning muallifi, rejissyor, aktyor shu uchchalovi bir yoqadan bosh chiqarsa, demak, asar yaxshi bo'ladi. Endi shunaqa holatlar ham bo'ladi. Aktyor shunaqa rolni mahorat bilan ijro qilyapti-yu, soqoli chiqib ketib qoldi.
yoki mo'ylovi ko'chdi, mo'ylov bunday bo'lib yotibdi. Tomoshabinda e'tibor beradida, aktyorni ehtiyot qilish uchun berilib tomosha qilyapti. Aktyor berilib ijro qilyapti. Butun holatida, lekin mo'ylov bunday chiqib qoldi. Aktyorni xayoli ketadi, lekin haligi o'tirgan tomoshabinni qarang, oliy janobligini. Tomoshabin qarab turibdi-da, aktyor his qilyapti. Tomoshabinga qarab turib, o'ynab turib, monolog aytayotganda shunday bo'lgan bo'lsa, tomoshabin bildirmayapti mo'ylov chiqib ketganini. Sezmagandek tutadi tomoshabin o'zini. Aktyor shundan qanaqadir quvvat oladi. Agar aktyorni ustida, qara, mana soqoli ko'chdi, mo'ylov ko'chib ketdi, yo parik, soch tushib ketdi, yo sallasi tushib ketdi, shapkasi tushdi, qara, oyog'ini bosib oldi deydigan shu holatlar bo'lsa, bu o'sha madaniyatsiz tomoshabinning harakati aktyorga ta'sir qiladi. Gohida o'zimiz spektaklda rol ijro etayotganimizda tomoshabin zalida telefon jiringlab qoladi. Xafa bo'lamiz. Biz ijodkorlar, aktyorlar sahnada o'ynab turib qilayotgan mehnatimizni o'sha yerda shuncha tomoshabin qadrlab tomosha qilib o'tirganida oralarida bitta yo ikkita tomoshabinning ichida telefon jiringlaydi. Shunday olib hech narsa bo'lmagandek gaplashadi. Nahotki teatrga kirayotganda shuni ovozini past qilib qo'yish yoki 1,5 soat yo 2 soat yo 2,5 soat o'chirib qo'yish mumkin emas. Xo'p, o'zing ko'rmayapsan. Telefonni olding, yoningdagi nima qilasan halol berib? Aktyorni xayoli ketadi. Shunday qaraydi aktyor. Shunaqa madaniyatsiz holatlarni ko'rganingizda guruch kurmaksiz bo'lmas ekan, bu haqiqat ekan. Baribir o'sa 400 ta 500 ta tomoshabinning ichida bitta-ikkita chiqib qolar ekan degan fikr uyg'onadi. Ming afsus, o'sha tomoshabin madaniyatsiz deb aytayapmiz. Sizmi aytayapmizmi? Demak, u juda baxtsiz odam. Bir insonning mehnatini qadrlash, bir insonni qilayotgan holatlariga, halol qilayotgan holatlariga ehtirom bilan munosabatda bo'lish bu katta bir mardlik. Endi shunday bo'ladi. Tomoshabinlarimiz o'tirganda shunday spektakllarda bir joylarida tomoshabin jim o'tiradi. Hatto nafas eshitilmay qoladi, tomoshabinning nafasi. Shukr Burxonov aytgan ekanlar. Aktyor rolini shunday ijro etkinki, o'sha tomoshabin zalida og'ir kasal bo'lib yotalib turgan, beto'xtov yotalayotgan o'sha kasal kasalligini, yotalishini esidan chiqarib qo'ysin. Shunday ijro qilgin, o'sha yotolmay qolsin. Yotalish esidan chiqib qolsin, butun o'zidan chiqib ketadi u, butun xayoli fikri o'sha aktyorni ijrosiga mixlanib qoladi. Shunday o'ynagin deb ustoz san'atkorimiz Shukr aka Burxonov shu gapni aytganlar. Ustozimiz Erkin aka Komilov ko'p bor qaytaradilar bu gapni. Va hozir mana O'zbek Milliy akademik drama teatrini bilasizlar, hammanglar sevasizlar. Bu teatrdagi mana bir nechta spektakllarimiz. Alisher Navoiy, Mirzo Ulug'bek Iymon spektakli. Mana yaqinda Revizor asarini qo'ydik. O'jarlar degan yangi spektakl qo'ydik. Mana hozir yana bir yangi bir spektakl ustida ish olib boryapmiz. Xudo xohlasa, sahna yuzini Xudo xohlasa ko'rsa, bu bizni baxtimiz, Qush arava deb nomlanadi. Shu bilan birga mana yaxshi spektakllarimizdan o'tgan kunlar yoki sizsiz o'tmas kunlarim, Oydin, Tanho yulduzim, Quyoshni sen uyg'otasan. Qirmizi olma, andishali kelinchak, ko'ngil. Mana rang-barang teatrimizda rang-barang spektakllarimiz bor. Agar teatrda akademik teatr to'ppa-to'g'ri. Akademik teatr ilmga ham, bilimga ham, tomoshabinlarimizni tarbiyasiga ham akademik holatda yondashishimiz kerak. Yilning 3-avgustida muhtaram prezidentimiz Shavkat Mirziyoyev o'sha ziyoli ijodkor qatlam vakillari bilan uchrashuv o'tkazdilar va aynan shu uchrashuvda
teatr sohasi vakillariga ham murojaat qildi. Teatrlarimizda zamon qahramonlarini yaratishimiz kerak deya mana shu soha vakillari oldiga vazifa qo'ydilar. Meni savolim teatrda hozirgi kunda mana shu zamon qahramonini yaratish borasida qanday ishlar amalga oshirilyapti? Mana bu yil, ya'ni 2018-yilni muhtaram prezidentimiz faol tadbirkorlik, innovatsion g'oyalar va texnologiyalarni qo'llab-quvvatlash yili deb e'lon qildilar. Mana hozir aynan shu sanoat sohasida mehnat qilayotgan bir yosh o'zi noldan mehnatni boshlagan, hayotda qiyinchiliklarni ham ko'rgan va katta bir tadbirkorlik darajalariga, kichkinagina bir mehnatdan qadamdan boshlab katta bir fabrika darajasiga olib chiqadigan bir yigit haqida spektakl qilyapmiz. Spektakl boshlandi. Ish jarayonlari ketyapti. Endi hozir xudo xolisa mana shu spektakldagi rol zamon qahramoni roli bo'la oladi deb men xudo xolisa umid qilaman. Va undan tashqari muhtaram yurtboshimizni respublika miqyosida bo'lgan bu katta davra suhbatida biz masalan ijodkorlar ko'p narsalarni o'zimizga oldik. Avvalo bizga har bitta teatr 37 ta teatr bo'lsa respublikamizda va shu bilan birga bir nechta badiiy jamoalar bor. O'sha badiiy jamoalarga va 37 ta teatrga do'stlar klubi tashkil qilinib va har bitta teatr va jamoalarga badiiy jamoalarga homiylar belgilab berildi. Bu nima maqsadda? Avvalo teatrlarni, badiiy jamoalarni moddiy texnika bazasini mustahkamlash. Shu bilan birga homiylarimizning yordamida, ya'ni do'stlik klubi a'zolarining yordamida teatrda repertuarlarni yangilashda katta-katta ishlar amalga oshirish. Teatr ahvollarini yana ham imkoniyatli holatlarini, ya'ni aktyorlarni imkoniyatlarini yana ham yaxshilash. U yerdagi mehnat qilish, spektaklda o'ynash, grim qilish, o'sha xonalari hammasida bir kamchiliklarni bartaraf etib, aktyorlarga kerakli bo'lgan har bitta holatni yuzaga keltirib qo'yish bu katta vazifa. Mana hozir 2017-yil avgust oyidan mana ancha vaqt o'tdi. O'zbek milliy akademik drama teatrida moddiy texnika bazasi yana ham mustahkamlandi. Xudoga shukr. Mana do'stlar klubi a'zosi yordamida ancha ishlar, ta'mirlash ishlari deymizmi? Shu bilan birga yangi spektakl qo'yishlar, tomoshabinlarni tashkil qilish hammasida shu do'stlik klubi a'zosi bizga katta ko'magi bo'lyapti. Bizning Otaxon teatrimizning rahbarligi borasidagi faoliyatingizni kuzatib, o'zimga maktab sifatida ustoz deb bilaman. Rahmat. Aynan hozir ijodiy faoliyatingiz bo'yicha savol bilan murojaat qilmoqchiman. Bilamiz, Toychoq va Munis onam video filmlarida, badiiy filmlarda ajoyib rollarni gavdalantirgansiz. Va mana shu rollardagi qiyofa orqali aynan hozirgi yoshlarga ham ibrat bo'ladigan va kuzatganda har safar ko'rganda hech qachon charchamasdan tomosha qilamiz ushbu filmlaringizni va mazkur filmlarda ayniqsa ota-onaga hurmat, ularni rozi qilish va o'sha yoshlar tarbiyasi birinchi o'ringa olib chiqilgan. O'zingizni mana shu filmlardagi obrazingizdan mulohazalaringiz va ayni kunlardagi yoshlarning tarbiyasi xususidagi fikrlaringizni biz bilan baham ko'rsangiz. Bo'ladi. Bu ishlangan filmlar ikkalovi ham dolzarb muammolarni ko'tarib chiqqan, mavzularni ko'tarib chiqqan filmlardan hisoblanadi. Ikkalovi ham eng avvalo yoshlarimizni ta'lim tarbiyasiga oid mulohazali fikrlar. Endi bilasizlar, mana Toychoq video filmida bu bilasizmi, o'zi bu Alib Jamolning Mehribonlarim deb nomlangan bir asarlari, bu sahna asari o'zi. Shu asar yosh tomoshabinlar teatrida uzoq yillar, ko'p yillar sahnada ketgan spektakllardan bo'lgan, eng sevimli spektakllardan. U yerda ustoz san'atkor, xalq artistimiz, ustoz san'atkorimiz Lutfulla Sa'dullayev, xalq artistimiz shunaqa bir ajoyib san'atkor o'tganlar, rahmatli Vaqtaka Qodirov, yoki yana katta-katta ulug' san'atkorlar yosh tomoshabinlar teatrida rollarni ijro etishgan va Lutfulla Sa'dullayev o'sha yerda yigit rolini o'ynaganlar.
Endi qarang, bu ham tarix bu peshanaga bitilganini hech kim o'zgartira olmaydi. Alloh taolo peshanamizga yozgan ekan, mana yillar o'tib shu rol garchi ularga kuyov bo'lsam-da, shu rol menga nasib qildi. Rolni boshida olganimda rol o'ynagim kelmadi. Shu rolni aynan o'ynagim kelmadi. Men aytdimki, shu rolni o'ynamay qo'ya qolay. Ochig'i asar juda og'ir asar ekan. Bu o'g'ilni otasiga shunaqa munosabatda bo'lishi, men bunaqa ko'tara olmayman bunaqa holatni. Tomoshabin ertaga shunaqa yomon ko'rib qoladi bu bolani. Shuning uchun men o'ynamay qo'ya qolay deganimda shunda rejissyor Mirabbos aka Mirzaahmedov aytdilarki, Fathulla, sen tomoshabinga xunuk ko'rinib qoladigan artistlar qatoriga kiryapsanmi? Qudrat Xajayevlar, Zaynab Sadriyevalar, Shukr Burxonovlar qora botirlarni o'ynagan, Brutni o'ynagan. Katta-katta san'atkorlarimiz bor. A ularchi, xalqning eng sevimli san'atkorlari ko'pla. Shunda o'yladim, rolni ijobiy, salbiy bo'lishidan qat'i nazar, uni mahorat bilan ijro etsa, shuni o'zi katta gap ekan. Va mana shu filmda ishladik, keyin albatta bir necha oylardan keyin telefon bo'ldi 1-2 va sekin-asta telefonlar ko'paydi, rahmatlar ko'paydi bizga. Shaxsan meni o'zimni topib rahmat. Meni o'g'lim meni juda qiynardi. Kuni kecha shu film ketgandan keyin yonimga kelib, shu yonimga kelib o'tirdi-da, tizzamga boshini qo'yib mendan kechirim so'radi. Onajon, kechiring meni. Juda qiynab qo'ydim sizni deb kechirim so'radi shu bola. Keyin yana bir yigit ko'chada aytdi, men dedi onamni dedi otamni qiynab yurar ekanman, shu filmni ko'rgandan keyin o'zimga keldim. Menga yuzimga bir tarsaki tushirganday bo'ldi mana shu film. Bir necha kun o'zimga kela olmadim. O'ylab qarasam, noto'g'ri yo'lda ekanman. Shu filmni ko'rib ota-onamdan kechirim so'radim, boshqa ota-onamni ezmaydigan holatlarni o'ylab qoldim. Demak, mana film demak o'zini vazifasini bajaribdi. Masalan, men yomon ko'rinib qolishdan, xunuk ko'rinib qolishdan, tomoshabinga yomon bir salbiy holatga ko'rinib qolishdan qo'rqmayman. Chunki meni vazifam salbiy bo'ladimi, ijobiy bo'ladimi, rolni to'laqonli mahorat bilan ijro etish. Demak, yoshlarimizni tarbiyasiga shu film ta'sir qilibdimi? Demak, Xudo xohlasa biz o'zimizning vazifamizni to'g'ri ado etdik. Va endi Munis onam filmida ham, u yerda ham ikki xil o'g'il. Bittasi to'g'ri yo'ldan adashgan bola, ikkinchisi haqiqiy o'g'li, to'g'ri yo'ldagi o'g'li, ikkalovi ham o'g'li, lekin bittasi adashgan, bittasi bu yoqda. Bu film ham yoshlarimizni tarbiyasiga juda katta ta'sir ko'rsatadi. Endi mana shunaqa filmlarni ko'proq ishlashimiz kerak. Shu bilan birgalikda teatrda ham albatta yoshlarimiz uchun ham spektakllar bo'lish kerak. Mana kuni kecha hozir mana bir spektakl ustida ishlayapmiz dedik. Yoshlarimiz hayot haqida bir spektakl olganmiz. Qo'sh arava. Bu spektakl mana hozir shu spektakl haqida hozir ustida ish olib boryapmiz. Spektaklda ham asosiy hamma rollarda yoshlar. Teatrning yoshlari. Va endi bilasizmi, hozirgi kundagi yoshlarimizni ta'lim tarbiyasiga, axloq odobiga keladigan bo'lsak, men shaxsan hozir sizlar bilan dars o'tayapman, o'zim ham maza qilyapman. Sizlarning madaniyatingizni ko'rib, sizlarning axloqingizni ko'rib, odobingizni ko'rib, ko'zingizdagi mehrni ko'rib, bu hammasi Xudo bergan ota-onalarni va ustozlarni katta xizmati deb bilaman. Qolaversa, O'zbekiston yoshlariga keladigan bo'lsak, mana barcha viloyatlarga borganda biz ko'ramiz, yoshlarimiz juda boshqacha. Dunyodagi ba'zi mamlakatlardagi yoshlardan tubdan farq qiladi. Bizning yoshlarimiz boshqacha. Bu beg'uborlik, bu ilmga chanqoqlik, bu madaniyat, bu ma'naviyatni yuksakligi, bu ota-onalarni tarbiyasini go'zalligi, yoshlarimizni talabchanligi, qiziqishi, keyin hurmati, ehtiromi ko'rib xursand bo'lamiz. Bizning yoshlarimizdek yoshlar yo'q dunyoda. Bizning yoshlarimiz boshqa, hayo bor, ibo bor, iffat bor, kiyinishda, yurish-turishda, oilada, ota-onaga bo'lgan muhabbat, mehrda, munosabatda, kattalarga bo'lgan hurmat, ehtiromda, hammasida biz ko'ryapmiz.
va mana shu narsa saqlanib qolish kerak. Lekin ming afsus, gohida ko'chada soch turmagi Yevropada ham bunaqa bo'lmasa kerak, Yevropadan ham o'tib ketgan yosh yigitchalarimizni ko'raman. Bunday qariymanda, afsus, shu bola yaxshi tushunmaydi, shuni chiroyli deb o'ylayapti-da, deyman. Yoki qizlarimizni kiyinishida. Biz o'zbek xalqi kiyinish madaniyatini yuksakligi bu xayoliy holatda. Ota-onani oldida hurmat, ehtiromli holatlarda. Kattalarni oldida, yoshlarimizni oldida. Bu hammasi nima deydi? O'sha go'zallikni negizi o'sha hayoda. Biz aytamiz-u, inson tashqi go'zalligi go'zallik emas, insonning ichki dunyosi go'zallik deymiz. Juda to'g'ri. Meni ham farzandim talaba. Yo'g'ida sezib qolaman. Soch turmagida sal o'zgarish sezib qoladigan bo'lsam, darro o'sha kuni xatoni to'g'rilab keladi. Endi talaba bo'lgandan keyin talabadek yuradi. Bir necha bor ada o'rtoqlarimda mashina bor. Sizni ham qiynamayman. Yo'l kiramga ham pul unaqa ko'p ketmaydi. Turadigan joyimiz shaharning nari chekkasi. Shu bitta arzonroq mashina olishimga yordam bering. Men aytdim, "Iye. Talaba mashina minadimi?" Talabani gohida qorni och qoladi. Gohida yomg'irda ivib ketadi, zontik olishga puli bo'lmaydi gohida. Gohida tufligidan yomg'irni suvi o'tadi. Qiyin holatlarda bo'ladi. O'sha haqiqiy talaba ana o'shanda chanqoq o'qiydi. Hayotda talabani o'zida ota-onasi hamma narsani mukammal qilib qo'ysa-yu, keyin o'qish kallaga kiradimi? Men o'g'limga aytdim, "Bolam," dedim. Biz institutda o'qiganimizda qornimiz ochardi. Otamiz bir kunda bir sim pul berardilar. Bir marta ovqatlanishga yetadi va yo'l kiraga, tramvay bilan avtobus, trolleybusga yetadi. Avtobus, tramvay, trolleybus 11 gacha yuradi yaxshi. Bu yog'iga piyoda. Yarim tunda uyga kelardik. Ertalab bar vaqt turib yana o'qishga ketardik. Asosan piyoda yurardik. Shuning uchun men o'g'limga aytdimki, "O'g'lim, haqiqiy talaba agar kelajakda katta bir holatlarga, buyuk holatlarga Xudo xohlasa yetaman deydigan niyat bo'lsa, soddalikdan boshlash kerak. Bu degani imkoniyat bor, sharoit bor. Demak, undan voz kechish kerak degani emas. Lekin asosiy urg'uni, kundalik hayotidagi bo'ladigan holatlarni, orzusini, istagini mana shu narsalarga to'g'rilab qo'yish kerak emas. Kitob o'qish kerak. Kechayu kunduz, agar iloji bo'lsa, vaqt topdinglarmi, 1 soatmi, 2 soatmi, albatta kitob o'qinglar. Ham kitob dam oldiradi, ham ruhiyatingizni tarbiya qiladi. Shu bilan birga sizlarni go'zal hayotga bir undab turadi. Marhamat. Nutqingizdan mana bilsa bo'ladi, juda ham ko'p kitob o'qiganingiz bilinib turibdi. Shu o'qigan kitoblaringizdan, asarlaringizdan o'zingiz sevib qayta-qayta o'qiydigan bitta asaringiz bormi? Meni qayta-qayta o'qiydigan asarim Usmon Nosirni she'riy kitobini yaxshi ko'raman. Navoiyni g'azallar to'plami bor, shuni o'qigim keladi. Qayta-qayta o'qisam ham maza qilaman. Abdulla Qodiriy o'tgan kunlar asarini bir necha bor o'qiganman. Har gal o'qiganimda yangi-yangi bir kashfiyotlar ko'raman. Abdulla Qodiriy asari hech ham jonimga tegmaydi. O'tgan kunlar asari, Mehrobdan choyon asari. Shakespeare'ni Gamlet, Qirol Lir, Otello, Romeo va Julietta, 12-chi kecha. Mana shu asarlarini ham sevib qayta-qayta o'qisam ham to'ymayman. O'qiyman, deyman, tugab qoldi-ya deyman-da, bir necha kundan keyin yana qo'limga olib o'sha kitobni o'qigim keladi, faqat afsus demayman, kitob o'qishga doimo vaqt topa olmayman. Chunki mehnat kun bo'yi, teatr ishi, dublyaj, kino, spektakl, repetitsiya mashg'ulotlar, lekin baribir kitob o'qimagan odam to'xtab qoladi.
uni dunyoqarashida, uni ma'naviy holatlarida, uni ichki dunyosida, hatto ichki dunyosidagi go'zallikda o'zgarishlar paydo bo'ladi kitob o'qimagan odamda. Marhamat yigitlarimiz, sizlar ham endi qanaqa savollar bor? Mana Fatxulla aka, sizni ko'plab bir ezgulikka chorlovchi obrazlar yaratganingizni bilamiz. Aytingchi, mana shu obrazlar ichida eng ko'nglingizga yaqini qaysi? Agarki siz ijro etgan rollaringizni qaysi birida yashab qolishni istagan bo'lardingiz? Endi o'tgan kunlardagi ota bir rolida desam, kumush bo'lib qoladi. Unda qolish xohlamayman. Sizsiz o'tmas kunlarim spektakldagi rolim desam, u yerda Dilnoz Kubayeva bilan Shodiya To'xtayeva o'ynaydi, Asadulla Nabiyev to'rtalamiz o'ynaymiz. U rolda ham qolish xohlamayman. Unda ham turmush o'rtog'i hayotida eng aliga yosh navqiron paytida dunyodan o'tadi. Adibning Umri spektaklida Oybek rolida o'ynaganimda ham Oybek hayotini oxirgi daqiqalarida insult kasaliga chalinib qattiq betob bo'lib qoladi. Usmon Nosir spektaklida ham yosh payti, yosh kuchga to'lgan millatimizni o'g'loni, shunaqa mard shoir Usmon Nosir ham shu yoshda u ham hayotda nomut bo'ladi. Shuning uchun deyarli meni o'ynagan rollarimni ko'pida shu fojia bilan tugaydigan obrazlar hayoti. Shuning uchun men ularni obrazda qolishini istamasdim, lekin shu obrazlarni sevaman. Mana shu obrazlarni yurakdan o'ynaganman. Bilasizmi? Hozir aytib o'tgan Oybek roli, Usmon Nosir roli, Otabek roli, Sizsiz o'tmas kunlarim spektaklidagi o'sha yigitni roli, Bir qadam yo'ldagi Qodirjon roli, O'tgan zamon hangomalaridagi o'g'ri obrazi va shu bilan birga mana Mirzo Ulug'bek spektaklidagi Abdulatif roli, Revizor spektaklidagi Xlistakov obrazi bular men uchun juda ham bir sevimli rollarimdan biri. Chunki bu rollarni ijro qilganda, bu rollar ustida ishlaganda juda katta yuragimni bir qismini berganman shu rollarga. Yana teatrga qaytadigan bo'lsak, aziz ukalarim, singillarim, teatrga ham tushib turish kerak, tez-tez. Teatr bor ekan, demak ibratxona bor. Teatr bor ekan, ijod bor. Teatr bor ekan, sergavjumlilik, katta-katta bayramlar bor. Ya'ni teatr bayramlari demoqchiman. Mening O'zbekiston yoshlariga iltimosim. Aziz ukalarim, singillarim. Eng avvalo sog'-salomat bo'linglar. Ko'proq kitob o'qinglar. Teatrlarga borib turish kerak. Dramatik teatr bo'ladimi? Musiqali drama bo'ladimi? Yoki opera va balet teatrimi? Yoki operettami? Yosh tomoshabinlar teatrimi? Hattoki qo'g'irchoq teatr. Biz o'zbek xalqi san'at sevar xalqmiz. Va hamisha bir narsani esdan chiqarmanglar. Muhtaram yurtboshimizning ishonchi sizlarga juda katta. Shu bilan birga ota-onalarni ta'lim tarbiyasini, ustozlarni o'g'itini yerda qo'ymasdan mana shu yurtga mehr-muhabbatli aziz inson bo'lib qolinglar.